Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Isbatdin Muhammad Ali. Ya'ni asiy Ali Sonsenimizda. Birodarlar, anchadan beri YouTube'ga video yuklamayotdi. Sababi kamina juda ham bandman, imtihonga bolalar tayinlanyapti, qattiq tayinlanyapti. Shuning hisobiga YouTube'ga ma'lumotlar yukla olmayapman. Lekin imkon qadar Telegram'dan yozayotgan javoblarda hammalarga imkon qadar yozishga harakat qilyapman. Xo'p, endi avvalo kirib kelgan Ramazon barchalarga muborak bo'lsin. Bugungi juma kuni ham muborak bo'lsin. Alloh qilayotgan ibodatlarni tutayotgan o'zlarida Alloh qabul qilsin. Va Ramazon oyigacha bardavom holatda ro'za tutmoqligi barchamizga nasib qilsin. Xo'p, demak, ushbu video orqali nima demoqchiman? Juda ko'pchiligingiz so'rayapsizlar. Ishlab chiqarish imtihoni qachon bo'ladi? Ishlab chiqarish imtihoni xuddiki mana bu bo'layotgan hozirgi bo'layotgan qishloq xo'jalik, qurilish, hattoki keyingi haftadan boshlanadigan servis vizasi singari imtihonlar past bo'ladimi degan savollar juda ham, shunga o'xshagan savollar juda ham ko'p berilyapti. Olib kelinglar, bir chekidan tushuntirsam. Xo'p, qaranglar. Kuzatishimiz bo'yicha kemasozlik imtihonidan so'ng qurilish imtihoni bo'ldi. Qurilish imtihoni o'tish bali 40 ball bo'ldi, kemasozlik esa 47,5 ball bo'ldi. Qurilish hamda kemasozlik o'ziga berilgan me'yordagi qaraganda baldan pasaytirilardi hamda nima deydi, nomzodlarni ham ko'p oldi. Bu ba'zi bir insonlar uchun juda quvonarli bo'ldi. Qaysiki imtihonda balni ozroq to'plab olib, imtihondan yiqildim, 55 ball pastdan to'play olmaganim uchun yiqildim, xomush bo'lib yurgan insonlar birdaniga ball pasayib chiqqandan keyin o'sha xursandchilik bo'ldi. Xo'p, endi keyin bularda natijalar chiqdi o'tgan hafta va bularga 30-31 mart kunlari 2024 kuni imtihon qo'yiladigan bo'ldi. Ya'ni skill test, ikkinchi imtihon. Men juda ko'pchilik o'ylayapti, skill test qanaqa bo'ladi, shunaqa qiyin bo'ladimi? Daj Telegram kanallarda ba'zi bir o'quv markazlar vohimalik qilib turib, bir narsalarni deb tushayapti. Ochiqni aytaman, birinchi o'rinda men bu skill testga tayinlayman. Sabab birinchidan vaqtim yo'q. Ikkinchidan nimaga bunaqa deyapman? Qiyin emas bolalar. O'quvchilarga qiyin emas. Doim aytib kelaman va Telegram kanaliga yozib qo'yganman. Biz o'zbeklar jismoniy holatimiz yaxshi bo'lgani uchun taqir-tuqullar tugul, arrada nimadir kesish bo'lsin, simda biror narsa qirqish, prebrikaga suv quyishlarni qo'limizdan keladi. Deyarli biz o'zbeklar jismoniy holatimiz yaxshi bo'lgani uchun bu qilib yurgan ishimiz oddiy narsalar. Ja anaqa nima deydi, fikrlarni jamlashi qiynalayotgan bo'lsanglar, biror 3-4 kun o'quv markaziga boringlar. Lekin doim aytib kelyapman, 10-15 kunlab yotib olib, falon pul to'plab turib, pul to'lab olib turib, natijasi yo'q narsa uchun harakat qilmanglar. Lekin sizlar sharoitlarga qaranglar, o'zingizlar kimdir 10-15 kun davomida o'qiyman desa, bemalol o'qiyversin sharoitiga qarab. Lekin deb qarasanglar, o'zingizlar bilasizlar. Ba'zi bir o'quv markazlar bor qo'shni nomchida. To'g'risini aytaman, hali pulni olish oladi. Misol uchun bitta o'quv markaziga 20 ta bolani qabul qilib olib turib, men 100 ta qabul qilmaydimi? Farqi yo'q bitta darsga. Bitta bolaga 2000, 3000 sarflaydi va endi razgonasi naqa deydi, skill test saylayman deydida, mana shu o'qituvchilar ham hayron qolasiz. Razga o'rniydi, skill testda shagisogiyni tanishtiradi, 1-2 minut bitta odam navbat keladi, 2 minut gapiradi, bo'ldi, shu bilan haligi odam 2 minut uchun palon pul to'playapti. I keyin boshqa xonaga chiqartirib yuboradida, taqir tuqura temirlarni solish narsalar bilan shu ichib ketadi. Xuddiki bolani qo'liga 10 ming berib, boring do'konga o'ynab tur deb turib, bola u ichkarida o'ynab turadi, bu yerda ota-onasi ishini qilib olganda shunaqa qilyapti odamni asabiga buzib. Endi bunaqa qilmash kerak aslida. Sal pulni olgandan keyin o'qituvchilar vijdonan ishlatib qo'yish kerak bo'ladi. Xo'p, menda nima, menda gapirishim mumkin. Ha, o'zingiz bilasiz ekan, nimaga o'quv markazi shunaqa qilmaysiz? Meni spesim bolaga koreys tilini o'rgatish hamda testni imkon qadar oson va tezkor o'rgatish meni stilim va meni uslubim bo'yicha shu. Bu skill test qiyin emas, birodarlar. Xo'p, endi ballar gaplashadigan bo'lsak, ayni damda adashsam kechagi kuni bugun tugadi. Qishloq xo'jaligi ham tugadi va qishloq xo'jaligi imtihoni alhamdulillah juda ko'p o'quvchilarimiz muvaffaqiyatli o'tishga muvaffaq bo'lyapti. Hali garchi natijalar chiqmagan bo'lsa-da.
Mənim fikrimcə bu qışlaq xocalı deyəm şu kırıq tepəsi atrafda kesilse kerek. Sababı bu birinci soha yok. Hamma sohaya birinci bo'layotgani uchun sohalar ballari pasaytirib beryapti. Daji kimlar ko'rsatyapti ki ichkaridagi karaslar ham ancha-muncha bittasi yordam beryapti deyapti. Bilmaganiga. Uni endi omadi kelib qolsa shu yordam berayotgan bo'lishi mumkin. Qiziqtirayotgan narsa hammani. Qishloq xo'jalik imtihon tugadi. 26 martdan boshlab 8 aprelgacha servis imtihoni bo'ladigan bo'lib turibdi. Bundan so'ng navbat albatta qaysi soha keladi, ishlab chiqarishga to'g'ri keladi. Ishlab chiqarish sohasiga keladigan bo'lsa imtihon. Ballar o'lamaylar bolalar, bunaqangi 40-50 bo'lmaydi. Sababi o'zlaringizda aql aytib turibsizlar, aytib turibdiki, 22 mingdan oshiq odam ro'yxatdan o'tgan. 22 mingdan oshiq ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, bularni imtihon qiladigan bo'lsa, kami 55 ball bo'ladi. Kami bo'lmasam bundan yuqori ham ball bo'lishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun hech qachon 45 ball, 20 ta test sohasidan o'tib ketaman ekan, falonchi umuman tilni bilmardi, boruvdi, uni ABV qilib ham 45, 42 ball to'plab o'tib ketdi imtihonda. Biz bir oy, ikki oy ham o'qiyapmiz u. 50 ball to'plash nima ekan demanglar. O'zingizlarni cho'ktirmanglar. Shuning uchun agarda 10 apreldan keyin boshlanadigan imtihon bo'ladigan bo'lsa, 22 mingta uchun kamida 1,5 oy 2 oy imtihon bo'ladi. O'rtacha hisoblaganda bir kuniga 400 ta odam kiradigan bo'lsa, 100 ta 100 tadan 4 smena bo'ladigan bo'lsa, hamda dam olmasdan yashanma kuni imtihon bo'ladigan bo'lsa, 22 mingdan oshiq, bor 22 mingta deyli, 22 mingta odamni 400 ta bo'lganda 55 kun bu yerda imtihon bo'ladi. Ko'rasizlar, 1,5 oy 2 oy cho'zilib ketiladi. Shuning uchun bolalar, keyin mana fikr yuritdi ba'zilarda, domla o'tkazilgan singari ishlab chiqarish 2-2 bo'linadimi, bo'lmaydimi? Meni fikrimcha bo'linmasa kerak. O'tkazilgan o'tkazilgan edi. Lekin bu yil birdan imtihon boshlanyapti, tekis ketyapti, oxirgacha qarab ketyapti. Shuning uchun kimlardir, masalan, 10 apreldan 15 aprelda boshlanadigan bo'lsa, kimlardir birinchi, kimlardir mayda o'rtasida, kimlardir iyunni boshi tushib qolishlari mumkin. Shu qatori o'zim ham shu ishlab chiqarishga ro'yxatdan o'tib qo'yganman. Kitob o'zimi, bilimi, sinov uchun emas. Ichkarida qanaqa imtihon bo'lyapti? O'quvchilarim qanaqa imtihonni qiynalyapti-yu, qaysi imtihonlar oson bo'ladi? O'z ko'zim bilan kirish uchun ro'yxatdan o'tib qo'yganman. Buni hech qanaqangi, nima deydi, noqonuniy yo'li yo'q. Bilimi, sinov kerak qatori kiryapman. Biroq bir narsani o'g'irlab chiqmayman. Prosta ichkarida bilim. Qat butta IELTS topshiradigan bo'ladi-yu, masalan ingliz tilida IELTS, TOEFL degan narsalar bor. Shu endi o'qituvchi ham o'zini bir oroqda yilda bir marta kirib, ichkarida qanaqa test berayotganlarini ko'zi bilan ko'rsa, o'ziga kelayotgan o'quvchilarni qanaqa bilim berishini biladi. Shu qatori men doimo shuni qilib kelaman, xudo xohlasa ro'yxatdaganman, Alloh nasib qilsa, yo aprelda kiraman, yoki bo'lmasam mayda yoki iyunda. Buni endi jiddan chiqqanda batafsil Telegram yozib qo'yaman. Omadilar kelib qolsa, ana shu kuni kim bilandir birga tushib qolishimiz mumkin. Shu tushgan taqdirimda ham birovga yordam berolmayman. Nu lekin qo'ldan kelgancha kirib ketishdan avval maslahatlar berishim mumkin bo'ladi. Mana unga e'tibor bering, mana unga e'tibor bering deb. Hop, demak, navbatdan aytib kelyapman-a. Demak, ballar qanaqa bo'lishligini, imtihon qanaqa bo'lishligini tushuntiryapman. Xo'p endi, odamlar o'ylayapti, mana qurilishga skill test bo'lyapti, kema sozligi bo'lyapti. Qishloq xo'jaligi, servis, hattoki mana keyingi oydan boshlanadigan ishlab chiqarishga ham servis skill test bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Bo'ldi nima-yu, bo'lmadi nima? Siz taylanib turavering. Birinchi navbatda hozir servisga kiraman deganlar, ayonki bo'lmasam ishlab chiqarish imtihonidan ekanlar, umuman skill test o'ylamanglar. Sizlarni oldinglarda imtihon turibdi. Ya'ni imtihonda qaysi javob to'g'ri, qaysi javob noto'g'riligini o'rganib, skill testga emas, test ishlash mana fishkalarni o'rganing. Söz yodlayın. Şu nasıllar kere sizge. Hazırdan baş arttım yere bağırlar. Bana saytlamayın da. Hemen harada okuşarım ki. Kariye harekat kıladiyonlar 5 yıl tarifa gibi bölünledi. Yani 5 etap gibi bölünledi. Birinci etabı. Kariyesiyle okuma merkezi var adı. Ve imtihan kaçan bollarken de viradı. Yani tarifa da buladı. Okuydu. Bara kastır günü imtihanı ruhatı ötadı. Registrasyon günü buladı. İkinci tarifa, ikinci etap gibi ötadı. Yani registratsiya qila olamanmikin, shuncha odam birdaniga boshlasa men qolib ketmasmikin degan xavotir bo'ladi. Bu ikkinchidan.
Hemen ruhattan ötüp oldu. Şimdi üçüncü etap vardı. İmtihandan ötüp oluş yelkesi duradı. Skill testi olsun, test olsun, skill testi, imtihanı ötüp oluş. Ötüp oldu yani deyelim. Şimdi kanaka törüncü etap deseler, şimdi natizeler çıkandan sonra, ötüp oluyandan sonra spas bazası düşüp oluş gerek. Kimdir spas bazası hücret yuvarlandı, bir haftada, yani bir günde hal oladı. Kimler adı ki kayta kayta yuvarlayıp, iki ay, üç ay çözülüp gitmedi. Bu tabi narsa. Mesela için sizde bu maçı mümkün ki başka da boladı. Tabi narsa. Beşinci etap kaynağı dediğim bu siz. Spaz bazı sizden kir oyundan ki adamlar ne kadar? Kaçan beni şartlamam kelakin deyip durup tüm mi haliki epistri sayıda giredi. Hali kabinetine göre uğradı, kabinete göre uğradı. Kayfiyatı bir bül bulup çıkartadı. Şunun için bollar kariyeye işte yankit masum genler maslahatım. Özizi kılayken işinizi kılıp yürüyün. Kimdir imtihan ötü oyandaki rahatsız getiriyorsun, beyim ola. Onu internet arkayı kusura tursa bula. Diyor ki şartlama geldi kime geldi. Albatta Özbekistan'da yaşa şartmaz. Kazakistan'da bir mal işlesin, Rusya'ya devam et. Halası Özbekistan'da zavut işlesin, meşet demiş, doğursun. Bunge balanı koymasın. Sizi kıladiyen işiz, imtihanı ötüp koyuş, buldu. Bazı ekran oyandaki sizi kolu izlemez. Daha imigrasiyadan kolu demez. Mesela birinci palancı yuvaramız, keyin pisancı yuvaramız degen nasıl yok. Kariye tanlasın, sekin sekin kete verasılar. Şunarlı mı bu arada? Kısaca bu sefer şu malumatlar sizlere ulaşayım geldi. Cüda köpçeliyle yazgan için imkan kadar 5-10 dakika vaxtımdan faydalı yaxanatı sizlere malumat bir şarkı kıldım. Eğer de şu bir malumat sizlere gerek manfaatli bir olaydı. Elbette kanalı like basıp dost brotherlar, ulaşıp koyular. Sizler bilen ben İsmail Muhammed Ali buldum. Selamun Aleyküm. Sağ olun.